Америка манзаралари тележурнали. Америка сиёсати ва ҳаёти. Марказий Осиё, халқаро ҳамҷамият, ижтимоий, маданий янгиликлар. Буларнинг ҳаммаси бизнинг ҳафталик кўрсатувимизда. Керемет телеканалида ҳар душанба 18:30-да. Интернетда истолган пайтда. Parabolik antenna orqali har kuni Aziyasat 3 C-to'lqini 340-kanalda. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari ko'rsatuvi davom etadi. 2.5 yildan so'ng Amerika yangi prezident saylaydi. Demokratik partiyaning yulduzi hamon Hillary Clinton ekani haqida yaqinda hikoya qilgan edik. Respublikachilar partiyasidan kim maydonga chiqadi, bu hozircha noaniq. Odil Ro'zaliyev mavzuni davom ettiradi. Respublikachilar partiyasi safiga ko'pgina yangi a'zolar qo'shilgan. Ayrimlari kelasi saylovda nomzodini qo'ymoqchi. Senatga Kentucky shtatidan saylangan Rand Paul prezident Barack Obamaning ashaddiy tanqidchisi. U yaqinda konservativ qarashdagi faollar orasida o'tkazilgan sinov saylovida eng ko'p ovoz to'pladi. Biz sudda ham, saylov uchastkasida ham sizga qarshi chiqamiz. Janob prezident, konstitutsiyani toptashingizga yo'l qo'ymaymiz. Biroq respublikachilar orasida asosiy nomzodlikka Rand Paul bilan bellashmoqchi bo'lgan arboblar ham kam emas. Ulardan biri Texas shtatidan senator Ted Cruz. Odamlar qiynalyapti, mamlakat yo'nalishini o'zgartirmasak bo'lmaydi. 1980-yilda shunday qilgan edik. Reagan inqilobi nomini olgan o'sha hodisalar bugun ham takrorlanyapti. Cruz va Paul choychilar siyosiy harakatiga mansub. Respublikachilarning eng konservativ qarashdagi a'zolaridan tarkib topgan bu guruh 2010-yilgi saylovda partiyaga vakillar palatasida ko'pchilik o'rinlarni qo'lga kiritishda yordam bergan. Alyaska shtati sobiq gubernatori, vitse-prezidentlikka nomzod bo'lgan Sara Palin partiya rahbarlarini choychilar harakatini jiddiy qabul qilishga chaqirdi. 2010-yilda g'alabani ta'minlagan kim edi? Choychilar, siz emas. Respublikachilar orasidagi bu bo'linish noyabr oyida kongressga o'tadigan saylovlarda muhim rol o'ynaydi deya fikr bildiradi Washingtondagi Pew tadqiqotlar markazidan Carol Doherty. Respublikachilar partiyasiga dars ketgan, u qiyin davrni boshdan kechiryapti. Ular hokimiyatni qo'ldan boy bergan har qanday partiya kabi yo'lini topishga harakat qilyapti. O'tmishda demokratlar ham shunday jarayondan o'tgan. Ayrim respublikachilar saflarimiz mustahkam deydi. Shulardan biri Wisconsin shtatidan saylangan kongressmen 2012-yilda vitse-prezidentlikka da'vo qilgan Paul Ryan. Hozir choychilar harakati va hukumat, liberallar va konservatorlar o'rtasidagi ziddiyatni ko'rish mumkin. Ichki mojarolar, kurash, nizo bor. Lekin bu har bir oilada bo'ladigan gaplar. Ryan ham 2016-yilda prezidentlikka da'vo qilishi mumkin. Nyu-Jersi gubernatori Kris Kristi kabi. G'alaba qozona olmasak, hukm sura olmaymiz. Hokimiyatda bo'lmasak, jamiyatni to'g'ri yo'lga boshlay olmaymiz. Eng yomoni shuki, demokratlar hukmron ekan, aksini qilishyapti. Ammo tahlilchi Doritiga ko'ra respublikachilar orasida yaqqol lider yo'q. So'nggi bir necha 10 yilda ilk bor, deydi u. Juda qiziqarli saylov bo'ladi. Taxtga chiqish uchun merosxo'r yo'q. Oldingi poygalarda hamisha yetakchi nomzod bo'lardi. Demokratlar orasidagi asosiy yetakchi aniq Hillary Clinton. Uning 2016-yilgi saylovda g'alaba qozonishi ehtimoli juda katta, deydi kuzatuvchilar. Biroq Clinton saylovdagi ishtirokiga doir rejalarini oshkor etganicha yo'q hali. Odil Ro'zaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.